ayama ayama, sevgini ayama, ayama ayama, güzelim ayama, çiroyingni maqtanib, baxtingni pulga sotma, ayama ayama, mehringni ayama, ayama ayama, sevgini ayama. Şu kuzi süzüp hayalimni buzasanda, o'zingcha men simayin osmonlarda yurasanda. Qara qara man bechora, yurmanda yo'qdir chora, yuragimni bora qildi sog'inchlaring bora bora. Ishqingda bo'ldim xalak, sening parvoying falak, yuragimni ezasanda, bormisan mehringni ayama, ayama ayama, sevgini ayama, ayama ayama, go'zalim ayama, chiroyingni maqtanib, baxtingni pulga sotma, ayama ayama, mehringni ayama, ayama ayama, sevgini ayama. Menga qara, nima qilganing bu? Qara oramizdagi farqni. Men bu davraning malikasiman. Sen esa xizmatkorsan. Shundan ham bilolmayapsanmi? Birga bo'la olmasligimizni. Taqdiring shu seni. Chirayin kelib o'rgatmana, yonayonna yondim yonna, senga kimlar parvona, oshig'ing bunchalar ko'p, yuraging mehmonxona. Yurishni ham yorasanda, kulishni ham yorasanda, yomonsanda, qoshi ko'zing suzib xayolimni buzasanda, o'zingcha men simayin osmonlarda yurasanda. Assalomu alaykum, diyor aka. Chiroylimi ko'ylagim? Ha, juda ham yarashibdi. Ochilib ketsa. Men bu davraning malikasiman. Sen esa xizmatkorsan. Shundan ham bo'la olmayapsanmi? Birga bo'la olmasligimizni. Taqdiring shu seni. Diyor aka, bu ko'ylakda haqiqiy malikalardek bo'lsam kerak. Ha, albatta sen haqiqiy malika bo'lasan. Soxta malikalardan o'zi asrasan.